little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Onlar o beni öldüremem dedi. Ha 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 ha. Biz senga ishonmaymiz. Sen aldoqchisan. Hammani aldagansan. Yo'q bolalar, u meni o'ldiraman dedi. Biz zo'rg'a qochib ketdik. Bularni prizmaringa aytishimiz kerak. Ayyo, hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan men Prizmarinman. Prizmarin. Va? Kim chaqiryapti meni? Bolalar, cho'ta meni kimdir chaqiryapti. Qishloqlar, nega bu yerga yig'ilib oldlaring? Boringlar, ketinglar, ketsanglarchi. Ay, urma. Bizni bitta qishloqi yo'qolib qoldi bizni qishloqda. Yo'q, qandaysi yo'qolib qoladi. Qochib turinglar, o'tib ketib olib. Chiqinglar baqa, nima bizni? Meni uyimda turibsizlar, ey. Qishloqqa qochinglar, o'tib ketib boringlar, chiqib keldinglar. Nimaga o'z vahima qilyapsizlar sizlar? Sen nimaga ishonmayapman? Qishloqqa sen rost gapirasan, qani? Ayt, nima bo'lyapti bu yerda o'zi? Voy, nega meni uyimga kelib oldilaring? Biz rost gapiryapmiz. Tezroq meni orqamdan yur. Haligi yangi kelgan odam qassob emas, manyak ekan. Yordam ber. Biz uni o'ldirishimiz kerak. O'ldirishga yordam berasanmi? Mayli, yordam beraman, faqat meni uyimdan o'tinglar. Qochib turinglar. Men uyga kirib ketib olay hozir. Qochib turinglar, uyga kirib ketib olay. Do'stlar, obunachilar, ya'ni bular qandaydir manyak deb o'ylashyapti. Menimcha tushida alahsirab chiqqan bular. Do'stlar, ular qandaydir manyak haqida gapirishmayapti, ya'ni ta'kishon bo'lyapti. Demak, kechqurganda men qarab ko'raman. Maylimi qishloqlar? Faqat qarab ko'r tezroq, iltimos. Xo'p, mayli, qarab ko'raman. Faqat uyimdan chiqib ketinglar, bo'ldi, do'stlar, qarachi, shom bo'lganda ko'rishamiz. Men hamma narsamni tayyorlab olay. Hamma narsamni ham oldim. Endi sirli sandig'imdan narsalar olishimiz kerak, valla. Chunki sirli sandiqda e'lonini qo'yib tur. Sandig'imni och, bularni qo'yib tur. Mayli, endi hozir mana ashtayda adashmasam. Meni yerda ancha bo'lib ketdi. Mana bularni olish kerak. Bu kerak emas, mayli, ama oltin qilish olmaslik, ya'ni. Tak, endi bu yerdan bir ikkita blok kerak bo'lsa, mayli yana. Ya'ni endi bu kiyim buni olamiz. Bo'ldi endi. Endi bularni buni ham olamiz aslida, mayli. Bu kartoshkani olib. Bizga kartoshka kerak emas, bizga olma kerak. Bo'lmasam, yangi qassobni uyi qayerda? Tak, bolalar, men oxiri ham topdim. Qishloqlardan so'rab, tak, mana bu uyda ekan. Bu yerda cho'ta qishloqlar bor. O'zi qayoqda ekan? Bolalar, qishloqlar qayergadir ketdi. Bilmasam, mendan qarab turamiz. U uxlayapti endi. Ko'chimizga meni ko'rib qolish kezgina qol. Bolta bilan qayergadir ketgandi, demak, darhol olgandi. U manyak desam, u odamlar so'yarkan-ku. Eshik yo'q. Qaydasizlar qishloqlar? Nimaga meni qishloqlar LDRda balki haqiqatan qassobni tira oddiylik. Tak. Mana bu yerdan nimadir ochildi. Demak, bu rostdan ham mantiqligami? Tunnelni men ko'rishim kerak. Tezda bu yerda ochamiz. Voy, Ruslanım manyak. Voy, kallalar bolalar. Kalla. Qishloqqa betdan nima qilyapsan? Hozir qaytaman. Men Prizmani yordam ber. Hozir qaytaman dedim-ku. Voy, buni qo'yish kerak. Kelganimni bilib qolmasin hech kim. Yo'lga chiqincha. Voy, betdan nima qilyapsan? Men qamoq qo'ydi. Yordam ber. U odamlarni so'yib yerkan. U odamlarni sotani. Ularni o'ldirib, odamlarga shirin go'shtlarni beraman deb aldab, odamlarning go'shtini sotarkan. Menga yordam ber, iltimos, meni tashlab ketma. Senga yordam beraman qishloqqa. Orqamdan yur, tezroq chiq.
Va men bu yerda 3 kundan beri borman. Yo'q, yur ketdik tezroq qishloqqa. Va meni ochishim kerak. Tak. Kimdir keldi, bunlar. Yashinish kerak. Voy, to'xta! Bor ket, Melisaga telefon qilaman hozir. Sen qassobsan, eshikni och. Men sendan qo'rqmayman. Bor ket deyapman, eshikni och deyapman. Ket deyapman bu yerdan, qishloqni qo'yib yubor. Asqar. Ha. Uni o'ldirma, Asqar. Nimaga buni o'ldirding? Iflos. Hali. Eshikni och dedim. Voy, to'xta. Bir narsani aytaymi? Nima qilishingni sindirib taylayman. To'xta, ketma. Men seni politsiyaga beraman. Arqamda yur, tushundingmi? To'xta. Asqar, men seni baribir ushlayman. To'xta, Asqar. To'xta. Tutma. Yur, oldimdan tush. Oldimga tush, tezroq kel. Uraman bo'lmasam. Yur. Mana shu yerga seni qamab qo'yaman. Og'zingni yop. Va bular baqachiq, bularga ziyon yetkazishing mumkin. Chiq baqa, dedim. Va o'char jag'ingni hozir uraman. Mana uyga kir. Bu yerga ko'p kishi kirmaydi. Mana shu yerga kir. Sen qochib ketmasliging uchun tepalarda, tomlarda hamma joyni yopib qo'yaman. Tushundingmi? Sen hech qachon keta olmaysan. Tushunyapsanmi? Men seni politsiyaga topshiraman. Nima qilyapsan? Yo'qmi? Asqar, turga qol. Buradan ket. Menga ziyon yetkazmoqchimisan? Turga qol dedim. O'zingni o'zing qamayapsan. Mayli, nima desa deb o'ylayapti hozir bolalar. Hozir men politsiyaga telefon qilaman. Ertalab bo'lsa faqat chiqib qochib ketmasin-da. Bolalar, men politsiyaga qo'ng'iroq qilib qo'ydim. Albatta seni umring qamoqda chiriydi. Tushundingmi, manyak? Nimaga tepaga chiqyapsan? Eshikni och deyapman. Sen qochib keta olmaysan hech qayerga, bilyapsanmi? Politsiya keladi hozir. Nimaga eshikni yopib taylading? Asqar. Bu yerga yashina olmaysan. Politsiya keldi. Politsiya keldi bolalar. Mana ko'ryapsizmi? Politsiya, buni ko'ryapsizmi? Mana niqobini yechirish kerak. Buni niqobingni yech. Ana, ko'ryapsizmi? Bu manyak. Iflos. Uraman hozir o'ch. Baloni yebsan, nimaga bo'lmasam qishloqini qilmadik. Seni uyingni tekshirib ko'rsam maylimi? To'xta, yur, meni uyimni tekshiramiz. Yur, davay, meni uyimni tekshiramiz. Nima deyapsan? Bu o'zini uyiga chorlayapti. Men notebook'im bormidi? Chunki siz bilan notebook'da gaplashdimmi? Militsiya qayerga ketdingiz? Militsiya, men siz bilan notebook'da gaplashdimmi? To'g'ri, notebookda gaplashgandingiz, lekin unda notebook bo'lsa-chi? Unda notebook yo'q. U tuhmatkash, o'shanga ishonasizmi? Yuring men bilan politsiya. Asqar, nima deyapsan? Asqar. Nima? Qochib ketmoqchi bo'lasanmi? Bu yerda politsiyalar baribir keladi, bilasanmi? Mana ko'ryapsizmi politsiya? Bo'lishi mumkin emas. Sen o'sha yo'qolgansan-ku sen. Sen o'sha manyakmisan? Ana uring uni, ursangizchi qamang uni. Mana Buni qamaymiz. Eshikni oching. Qani, Prizmarin, eshikni oching, menga yordam bering. bor, ker deyapman davaydi. Ker deyapman. Ker, sen mas'ul. Siz chiqmang, bitta chiqing. Buni men tekshirishim kerak. Yo'q, siz tekshirishingiz kerak. Boring. Bu rostdan ham ahmoq, uni tomi ketgan. Boring, uni tekshirishingiz kerak. Siz davolash kerak. Bo'ldi.
Bu psixopatni biz olib ketamizda. Ham bo'lib turgan narsalarni Chiqma. borib o'tiribman. Gapimni bo'lmay eshitib turing, prizlaring. Bo'lib turgan hamma voqealarni biz ko'rdik ko'zimiz bilan. Hozir buni biz olib ketamiz. Psixopit, bor yo'qol deyapman senga. Chiqar. Psixopit, bor yo'qol, mayli qamalib o'tir. Lat. Bo'ldi. Demak, bu tekshirib ko'rigini o'tib, sразу qamoqqa ketadi. Bo'ldi, qishloqqa bu yerda nimangni unutib qo'yding? Men videochiman, video olib turgandim. Bor, videoingni naryoqda ol, bu yerda mashina ham olasanmi? Bor ket deyapman. Ifloslar. Buni o'zingiz birar nima qilarsiz? Bo'ldi, ketaver. Rahmat senga. Tak, bolalar, endi demak uni qamashadi. Shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Video qiziqarli bo'lgan bo'lsa, like bosinglar va kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Tezroq men 50 da bo'lishim kerak. Qani go!